9-may xotira va qadrlash kuni. 9-may yuragimizga mehr va qadriyatlarni singdiradigan unutilmas kun. Shu munosabat bilan 38-maktabgacha ta'lim tashkilotida xotira va qadrlash kuni keng nishonlandi. Avvalo, bog'chamizda bolajonlar bilan ushbu muqaddas kun haqida suhbatlar o'tkazilib, ularning yuragiga mehr, hurmat va vatanparvarlik tuyg'ulari singdirildi. Tarbiyachilar bolalarga ota-bobolarimiz jasorati, tinchlik uchun qilgan mehnati haqida hikoya qilib berdilar. So'ng bog'chada ko'p yillar fidokorona mehnat qilgan, hozirda nafaqada bo'lgan aziz insonlar, faxriylarimizning uylariga bolajonlarimiz bilan birga tashrif buyurdik. Bolajonlar ularni yo'qlab, iliq tilaklar, guldastalar va kichik sovg'alar topshirdilar. Faxriylarimizning yuzidagi tabassum, ko'zlaridagi shodlik biz uchun eng katta mukofot bo'ldi. O'zbekligim mening faxrim, ishonchim. Buyuk ajdodning avlodlarimiz. Endi bizni xafa qila olmaysiz. Buyuk kelajak otlarimiz. Biz uchun doimo siz o'rnak bo'la olasiz. Qo'rqmay kel dushmanlardan, vatanga qalqon bo'lgansiz. Unutmaymiz vatanga xizmatingiz. Buvajonlarimiz. Tinchlik uchun mardona kurashdingiz. Mehnatingiz doim qadrlaymiz. Biz uchun doimo siz o'rnak bo'la olasiz. Qo'rqmay kel dushmanlardan. Bu kun yoshlarga hurmat va qadrlash, ezgulikka chorlovchi hayotiy dars bo'ldi. Rahmat sizlarga aziz ustozlar va faxriylar. Sizlarning mehnatingiz biz uchun bebaho meros. 38-maktabgacha ta'lim tashkiloti jamoasi sizlarni chin qalbdan tabriklaydi. Xotira abadiy, inson qadri aziz.